5 oylik bo'g'oz seyir. Ikkita tug'an bu uchinchisi, ikkita tug'an uchinchi bolasiga 5 oylik bo'g'oz mana, 4 oylik bo'g'oz. 8000 gap savdosi bor, bozor 5800 gacha narx qilyapti. Mana go'yi chormoa bo'g'oz 8000 kutsa muomala dora. Same гусалашта буғоз 8000 кутса муомила дора, бозор 58 нарх кардааст. Bunda yosh xunajin 4000 gap savdosi bor, bozor 3800 narx qilgan. 4000 kutsa muomila dora, bozor 3800 qilgan. Bular qanchadan aka? Bular bilmayman. Buni so'yib ishna buday. Bunda yosh bo'g'oz xunajin 5 oylik bo'g'oz ekan buni. Bironta tug'gan yo'q a? Birinchi bolasiga 5 oylik bo'g'oz 7000 gap savdosi bor, bozor 5,5 minggacha narx qilyapti. 7000 gap. Bozor har xilda. Ekan. Bunda yosh xunajin 7 oylik bo'g'oz, 7 oylik bo'g'oz birinchi bolasiga 42 bozor narx qilyapti. Yosh xunajin. Haft moh bo'g'oz xunajin 4200 bozor narx kirishdi. Bu qizcha qancha? Bu qizchami bu? Qizchani 6 oylik bo'ldi. 41 qilyapti hozir. 6 oylik bu qizcha 4100 bozor narxi. Karpat zotli buqacha. 4100 bozor narxi kirishdi. Buqacha 6 moy. Karpat. Bunda go'sala g'unajina duta buqacha. 6 oylik bormi bular aka? Buqacha 6 moy. 46 futasda muomala dora, bozor 43.5 narx kada. Ina seta go'saloy g'unajin hamash karpata. Yosham 46 muomala dora, bozor 43.5 narx kada. 5ta go'salay karpat. Nechi bo'lyapti? 46 dan deyapti savdosi bor, bozor 4350 dan narx qilgan. Bunda yosh xunajin 6,5 ming gap savdosi bor, bozor 5,5 minggacha narx qilgan buni. 6,5 hazor kutsa muomala dora, bozor to 5,5 hazor narx qiladi xunajin. Bu bo'g'oz emas aka? Bo'g'ozmi? Chormoa bo'g'oz bu da. 4 oylik bo'g'oz ekan. Xunajin yosh 4100 bozor narx kirsa aynan xunajina. 4100 bozor narx qilyapti. Yosh xunajin. Buna bolali sigir, sog'in sigir ekan. Birinchi bolasiga bolasi xunajin 5 litr suti bor. 12,5 ming deyapti, savdosi bor, bozor 10200, 10500 gacha narx qiladi. Gov shirtey, yakum gusalash, yakum zoy 5 litr shir dora. 2.5 hazor, 12.5 hazor kutsa muomala dora, bozor to 10.5 hazor narx kirsa. Mana gov shirte, sayim gusalasha, duyum gusalash, gusalash xunajin. Sahar bega 6 litr shir dora, oli kam shudagisha bu. Bu qaraftaga ya? 6 moy. Oktyabr. 6 moy oktyabr bu qaraftaga bunday. 18000 hazora. 13 deyapti. 15 so'rayapti. 18000 hazora muomala dora, bozor 10.5 hazor narx qiladi. Bo'g'oz a? Mana bo'g'oz g'unaji, bu nechinchi bolasiga bo'g'oz? Uchinchi uka, ikkita tuqqan. Uchinchi bolasiga bo'g'oz, ikkita tuqqan. Necha oylik bo'g'oz bu? Endi necha oylik bilmayapti. Uryapti odamlar, bo'g'ozni ko'ryapti. 5 oylik bo'lib qolgan a? To'g'ri, qassoblar olmayapti-da, ishqilib aytadiki. Endi 5 oylik bo'g'oz 8000 deyapsiz a? 8,5 deyapti. 8,5 mingga bozor necha qildi? 7 so'rayapti, 10 kishi so'rayapti. Uni 67 gacha narx qilgan. Govi буғуз 4 моҳ 5 моҳ буғузай 8.5 ҳазор гуфтеста муомила дора, бозор 67 нарх кидаста. Bunisi 12 ming a? 12 ming. Bu tug'gan yo'q. Bitta tuqqan, bitta tuqqan. Bitta tuqqan Karpat mana 12 ming deyapti, savdosi bor, bozor 10.500 gacha narx qilyapti mana. 12,000 guftesta muomila dora, yakta gusalakada guvday. Bozor 10.5 hazor narx kidesta. Gol Karpat. Na bolali sigir ho'kizcha, birinchi bolasiga bola ho'kizcha bolasi. Yana bo'g'oz 2-3 oylik a? 3,5 oylik. 3,5 oy, 4 oylik bo'g'oz. 7,5 ming bozor narx qilyapti. 7,5 hazor bozor narxi desa 5 litr shir beradi. Buna bolali sigir 8 litr sut beradi bir kunga, shundaymi? 8 litr suti bor, 4-bolasiga bolasi g'unajin. 12 ming gap savdosi bor. Bozor necha qildi aka? 10,5. Bozor 10.500 narx qildi. Gov shirte, cho'rim gusalash, gusalash g'unajin. Sahar bega 8 litr shir dora. 12,000 kutsa bozor 10.5 hazor narx qadayin. Na govi shirte, Karpat, na gusalash. Gusalash g'unajin buda. 7.5 hazor ina savdo shidaydi. Karpat ha. Sotilgan variant mana 17,5 mingga savdo bo'lgan bu. Karpat zotdor sigir. Bunda bolali sigir Govi shirte 4-bolasi. 4-bolasiga bu ho'kizcha bolasi mana Karpat ekan bu. Karpat. 12 ming deb turibsiz ha? 11 ming deb savdosi bor, bozor 9,5 ming narx qilyapti. Bir kunga 5 litr suti bor. Yaxshiroq boqsa yana ko'payadi. Govi shirte, cho'rim gusalash, gusalash buqacha, sahar bega 5 litr shir, 11,000 kutsa muomala dora, bozor 9,5 hazor narx qildi. Na bolali sigir 3-bolasi ho'kizcha. Yo'q, g'unojin. 3-bolasiga g'unojin bolasi 9 ming deb savdosi bor, bozor 7.900 narx qilyapti. Govi shirte, bachash gusalash xonajinay 9000 kutsa muomala dora, bozor 7900 narx qiladi. Ya sahar bega 5 litr shir dora. Na yosh xonajin 5500 deb savdosi bor, bozor 4700 narx qilyapti. Xonajin yosh 5.5 hazor kutsa muomala dora, bozor 4700 narx qiladi. Bo'g'oz sigir necha oylik bo'g'oz bu? 4-5 oy bo'ldi. 4 oylik bo'g'oz sigir, 2-bolasiga mana 12 ming gap savdosi bor, bozor 8 minggacha narx qilyapti. Govi bo'g'oz, 4 moh bo'g'izay, duyum gusalashda yakta gusalakadagay 12,000 kutsa muomala dora, bozor 8,000 narx qiladi. Faqat sigirdan. Mana ikkita g'unajin, mana may tushasanmi? Maydasi 6,5 ming bozor narx qilyapti, mana bunisini 7,5 ming qilyapti bozor. Bu tug'anmi bironta? Nechta? Ikkita tug'an ekan, 7,5 ming qilyapti. Ina isha 7,5 hazor qilsa, ina isha 6,5 hazor bozor narx qilsa. Bu kalonish bitta joydagi, bitta gusalakadagi. Yosh g'unajin 4,5 ming deb turibdi, savdosi bor, bozor to 4 minggacha narx qilyapti. 38, 39, 4 ming. Bunisinichi aka? 3700 gacha narx qilyaptimi, aytib turibsizmi? Aytib turibman. Necha qilyapti bozor aka? 37. Mana bunisi yosh xunajin 3700 deyapti, savdosi bor, bozor 3200 narx qilyapti. Хунajини сафед барои молкунӣ 5000 гуфтаистай, муомила дора, бозор 4550 нарх карда. Хунajин барои молкунӣ 3550. 3550 карда. 4000 не. 5000 gap savdosi bor, bozor 3550 gacha narx qilgan.